Ana endi rova yarvi fe'lidan nahiy fe'lini yasaymiz. Demak, la nahiya keltirib qo'yamiz. La tarvi rivoyat qilma. Nahiy fe'lida birinchi muxotob sig'asi kelardi. Tushlanishi la tarvi, la tarviya, la tarvu. La tarvi, la tarviya, la tarvina. G'oibini keltiramiz. La yarvi, la yarviya, la yarvu. La tarvi, la tarviya, la yarvina. La arvi, la narvi. Ana endi bu fe'lni majhuli la turva. Rivoyat qilinma. Bu rivoyat qilma bo'ludi. Bunisi majhuli rivoyat qilinma. Tushlanishi la turva, la turvaya, la turvau, la turvay, la turvaya, la turvayna. G'oibi la yurva, la yurvaya, la yurvau, la turva, la turvaya, la yurvayna, la urva, la nurva. Shu bilan majhuli nihoyasiga yetdi.